Dada! Iya, ichtonmi bu? Dada, zo'r narsa o'rgandim, qarang. Bir narsa omgir. Qilig'ini orqa go'ngxonangdan bir kanami, tarakanmi chaqdimi deyman, na o'g'lim? Chaqqan. Chaqmabdi lekin. Bu padaringga. Dada, bitta o'pay. O'pay? Bir narsa bor o'pgani. Beraymi o'shani, bir ta'mini ko'rmaysanmi? Hayır, bu bitta narsani o'pmayman lekin. Qo'limda mana, qo'limdan o'p. Ha, qo'lingizni aytuvminiz. Men bitta narsa deb o'ylabman o'zim. Shoshmaydi, hozir men seni bobongga aytib urdirtiraman. Dada, nabirangiz. O'g'lim, bitta o'pay. Dada, bir o'pgani bir zo'r narsa bor. Bir dadamning esman chiqib, uzr. Bobong ham ichyapti. Hozir men seni o'zim tarbiyalayman. To'xtang dada, sizga ham zo'r narsa olib kelganman. Nima? Dadamga aroq bersam dadam urmaydi deb o'ylaganmiding? To'g'ri o'ylabsan, bolam. Dada ishkal bo'ladi hozir. Podalissa, podalissa xalqim bor. Nima yana ishkal? Dada, Aziz aka bor-ku, o'shamisiz siz? Yo'q, nimaga? Ha, unda uyda nimaga tursiz yuribsan? O'g'lim sezmay qo'yibmanda, shart shunaqa bo'lib qolibdi, o'g'lim shart. Agar ertaga uyg'onganimda dadajonim, labimni uchib toshib ketgan bo'lsa, bobomga aytaman. Ha, jal toshtirib yuboradigan emas-ku, Menda toshib ketadi-da dada, shu menda. Ha, bo'pti, o'g'lim, boshqa qilmayman. Okey, omgir, Do'stlar, qizartiramiz, podalissa. Ana endi ishkalli yomoni bo'ladi. Bobo, ishkal. Yana nima bo'lyapti? Bobo, dadamni qilig'ini qarang. Podalissa do'stlar, men ham shart beray bunga, ezilib ketdik do'stlar, podalissa. Undan ko'ra pul topsang bo'lmaydimi? Undan kuniga $400 ishlayman. $400? Podalissa nevaralarim, bolalarim podalissa. Ada yana ishkal bo'ladi hozir. Hozir o'ldirib qo'yaman. Telefonni nima ko'ryotding? Ha? Ha, aylakni movet ko'ryotdim. Ber bu yoqqa telefonni. Yandex kiraylikchi. Mana bu nima? Ha, nima qildi? Siz ham ko'rgansiz yoshligingizda bunaqa narsa? Men sendaligimda faqat kitob o'qiganman. Mana sen. To'xtab turing, siz bilan gaplashaman. Bobo, ishkal. Kim aylakni movet ko'ryapti? Anani belini sindirar. Bobo, dadamni qarang, sendaligimda kitob o'qiganman deb urayotibdi. Rostdan ham yoshligida kitob o'qiganmi? Yoshligida yonimda bo'lib qoldi. Padaringga la'nat. Nodon sigaret chekib rasm nimani rasmi edi? Tom Jerry'ni rasmi edi oddiy. Tom Jerry dedimi? Ha, uyatsiz iflos. Sen kitob o'qiganmiding? Ha, bir marta o'qigandim kitob, dada. Bo'lsin bobo, bo'sh turing, bo'lsin. Yo'qol, ko'zingga ko'rinma. Sen nima ko'rayotding, berchi? Bor yo'qol degan, ko'zingga ko'rinma. Iya, bobo, biz jigarmiz-ku. Men senga bor yo'qol deyapman. Bo'pti, bobo. Voy, buni qanday o'zimni telefonimga tashlab olsam bo'larkan? Jiyan, o'g'lim bilan urushasanmi? Ya urushmayman. Gup beraman. Ushaman. Qani, kim? Tur yo'qol urush. Dada, meni gurujam bor. Bor yo'qol urush sening padaringga. Nechinchi sinfsan o'zi sen? 3-sinfman. 3-sinf? Men 9-sinfman, yo'raman. Nima deding? Iya, tushunmas ekan. Bobomga aytaman, ishkal bo'ladi, qarab turing urushtirganim uchun. Bobo, ishkal. Yana nima ishkal bo'lyapti? Bobo, dadamni qarang, katta odam bilan urushtiryotibdi meni. Ey, padaringga shoshmay tur. Ey qo'shni, o'g'lim bilan urushasizmi? Ya uyaltirmang, 85-yil kap-katta odam bo'lsak xijolat qilmang. Aroqmi? Kim bilan urush kerak? To'g'ri qo'l urish. Grijam bor, dada. Захват olaman hozir. Ha, xo'p. E, nechinchi yilsan o'zi? 85-yilman. Men 83-yilman. O'ldiraman, tushundingmi? E, nima deding? O'g'lim boya nima qiluvdi? E, tushunmas ekan. Voy, xo'rom, tosh ber, tosh. Bos, bos. Ada ishkal bo'ladi hozir. Kim keladi, qayerda bo'ladi, bormaysan dedi. Ha, Jennifer Lopez kelarkan dada maktabimizning sport zaliga. Jennifer Lopezing kim? Mana dada, mana artist kelarkan Jennifer Lopez. O'g'lim, meni ham olib ketasan, shu ham men ham boray. Nima? Hozir bobomga, bobongga qilma, bobongga qilma. Bilasizmi, shunda telefon qilaman. O'ldirib yuboradi. Bormayman, bolam, bormayman. Borib yurmang dada, men ketdim, bo'pti. Jo'ra, anarda o'ynayotgan kim? O'q bilan ketdik ko'ramiz. Yurchi. Tear up the floor, the sweat on the floor, yeah. Dadammi? O'laydi, ishkal bo'ladi. Bobo, ishkal. Yana nima ishkal bo'lyapti? Nima qilyapsan? Dada, bir yoshlikka eslaydiganimda. I'm a big stepper, underground methods, top notch hoes, get the